Rossiyaga sinsa. Kechagina o'lim holati bo'ladi mototsikl bilan. Mana bugun yana xuddi shunaqa mototsikl urilgan. Hozir yaqinda mana Rossiyaga sinsasida tez yordam olib ketyapti. Yo'lda ehtiyot bo'linglar, mototsikllar juda ham opasni haydayapti-da o'zi ko'chada. Eskilarning gapi bo'lardi. Mototsikl bor ekan 200 mingga yetsa, chafani bilanmi deylardi. Buni u eski odamlar biladi, ya'ni yosh kattalar. Mototsikl shunaqa apasli narsaki, uni boshqarishni bilmasangiz. Bugun ham mana yo'lda yuramiz, har kuni ishga boramiz, kelamiz, qatnaymiz shahar bo'ylab. Mototsikl uchun ham qonun qoida birdek, ya'ni mashinalarga qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa birdek. To'g'ri, ozgina farqlari bo'lishi mumkin. Lekin ko'p mototsiklchilarni kuzatyapman, sig'ib ketaman deb oraga tiqiladi-da. Bu umuman noto'g'ri. Meni shaxsiy fikrim, qonun doirasida ular ham 60 yurish kerak. Mana shunaqa o'lim holati bo'lmasligi uchun to'g'ri mashinada ham ayb bor. Lekin mototsikl shunaqa narsaki, bir xilda bakovoy ko'rsatib bera olmaydi. Avtomobillarni bakovoyi mototsikllarni ko'rsatib bera olmaydi. Shuni ham hisobga olinglar, mototsikl haydovchilari. Men sizlarni yomonlab chiqmoqchi emasman. Berejoni Bog berejot, asraganni asraydi Xudoyim ham. To'g'risida. Shuning uchun nima deb qolaman? Hamma mototsikl haydaydiganlar ehtiyot bo'linglar. O'zingizga ming uverim bo'lsanglar ham u o'ynash bo'lmaydi. Men pravaga o'qigan paytimda Akmal aka degan odam bo'lardilar. Bitta narsani aytganlar. Mashinada qanchalik tez yursang, shuncha qo'zg'al bera oladi. Lekin shuncha tez to'xtab bera olmaydi. Mashinasi mana shu miyamga shunday o'rnashgan, hech qachon esimdan chiqmaydi. Mototsikl ham shunaqa narsa. Qanchalik gazni bossanglar, shuncha tez qo'zg'aladi, shuncha tez yuradi, lekin u darajada tez to'xta olmaydi. Fikrimga qo'shilganlar kommentariyada o'zingizlarni fikringizni bildirib ketinglar. Nima deymiz? Ehtiyot bo'linglar. Sho'pirlar ham, mototsikl haydaydiganlar ham o'ta ehtiyot bo'linglar. Mototsikldagilar hamma yoqqa sig'arkanman, mashinam tez qo'zg'aladi mototsiklim deb sur qilmanglar. Hamma qonun doirasida yursa, tinchlik xotirjamlik bo'ladi. Ikkita o'lim holati. Endi ikkinchisini bilmadim. Birinchisi realniy o'lim holati. Alloh rahmat qilsin bolani. Bu ikkinchi avariyadagi holat agar sog' salomat bo'lsa, ya'ni tirik bo'lsa, Alloh shifo bersin. Ehtiyot bo'linglar. Sho'pirlar ham, ya'ni avtomobil, mashina haydaydigan sho'pirlar ham, mototsiklda yuradigan sho'pirlar ham ehtiyot bo'linglar. Hammani sog'lig'i o'ziga kerak. Hammamiz oilamiz uchun kerakmiz. Oilaga mana uydan tinch sog' salomat chiqib ketdikmi, sog' salomat kirishimiz kerak. Shuning uchun o'zinglarni asranglar. Bu birovga pont qilish, birovga naqirib mashinada ham gazni bosib pont qilib yurish hech kimga foyda bermaydi. Yo cho'mchigingizga zarar bo'ladi radarga tushib, yoki oilangizga zarar yetkazasiz. Erkak kishimiz hammamiz bola chaqamizni boqamiz, chiqamiz. Keyin uyga sog'lom qaytib kelaylik. Misol uchun hech narsa topolmagan taqdirimizda ham sog'lom qaytib kelishga harakat qilaylik. Oilamiz uchun, hamma oilasi uchun sog'lom holatda kerak. Joninglar sog' bo'lsin. Bu videoni shu mototsikl haydaydigan yoki mototsiklda qonun buzib haydaydigan yoki mototsiklni pisand qilmaydigan mashina shofyorlariga jo'natib qo'yinglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Joninglar sog' bo'lsin. Aralash avzodan uzoqlashinglar. Hammaga rahmat.